Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizga bitta katta yangiligimiz bor. Ya'ni bizni avtosalonimizda 10 milliondan 30 milliongacha bo'lgan katta chegirmalar bo'lib o'tmoqda. Kelinglar, men sizlarni mana shu avtomobillar narxlari bilan tanishtirib o'taman. Bir chetdan boshlaymiz. Bu yerda BYD Seal elektromobili bor. Hamma biladi, bu mashina oldinlari 46 ming, 45 ming, 43 ming ham sotilib kelingan. Hozirda mana shu avtomobilni eng fulli, ya'ni eng uzoq masofa bosib o'tadigan 700 kilometrligini siz 39 mingga bizani avtosalondan olib chiqib ketishingiz mumkin. Keyingi mashina bu BYD Han Limited Edition. Bu avtomobil ham anchagina qimmat hamda 50 mingdan yuqori narxda bo'lgan har doim bu mashina. Hozirda esa bizning avtosalonimizdan bu mashinani siz 49 mingga shundoqqina olib chiqib ketishingiz mumkin. Tayyor holatda hozir ko'radigan mashinalaringizning barchasi sotuvda mavjud. Keyingi avtomobil bu Jag G7. Bu mashinaning narxi o'zgargani yo'q. 253 million so'm. Keyingilariga o'tib ketamiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa Jag G7. Keyingi mashina bu Kia X3 Pro elektromobili. Bu mashinani siz shot spravka orqali xarid qilaman desangiz, ya'ni istalgan to'lov usuli bilan 24500 bo'ladi. Agarda puliz naqd bo'lsa, mana shu mashinani 23 mingga salonimizdan olib chiqib ketishingiz mumkin. Tayyor holatda bu mashinamizdan ham tayyorlari bor. Bu mashina Jag G6 330 million, hech qanaqa narxida o'zgarish yo'q. Keyingilarini ko'rib o'tamiz. Bu mashina pikap Jag T8 bo'ladi. Bu mashinaning narxi ham xuddi o'sha, ya'ni 384 million so'm. Ha, bu yerda bitta chetda mashinamiz qolib ketibdi, ya'ni eng kichkina mashinamiz elektromobillardan Changan Benben elektromobili. Bu mashina bitta to'la zaryadda 300 km yuradi. Bu mashinaning narxi esa 13 mingni tashkil etadi. Keyingi avtomobil bu Beijing EU5 elektromobili. Bu mashina ham hozirgi kunda arzon elektromobillar qatoriga kiradi. Bu mashina narxi esa 20500 ni tashkil etadi. Ya'ni skidka narxida bo'ladi hammasi. Keyingi mashina BYD Chazor. Bu mashina gibrid, bitta to'liq zaryadkada, agar to'qnozda yursangiz 100 kilometrgacha masofa bosib o'ta oladi. Gibrid rejimda esa 1000 kilometrdan uzoqroq yurib bera oladi. Bu mashinaning narxi esa 24500. Tayyor holatda bu mashinamiz ham sotuvda bor. Boya aytgan avtomobillardan biri, bu mashinaning narxi 23 ming naqdga bo'ladi. Keyingi avtomobil BYD i2, lekin afsuski bu mashinamiz sotildi hamda uje sotuvda qolmadi. Shuning uchun bu mashinaning narxini ham aytib o'tirishmamchi kerak emas. Bu mashina BYD Seal'ni 550 km masofa bosib o'tadigani. Bu mashinaning narxi esa 34500. Avtomobil tayyor holatda shundoqqina kelib olib ketsangiz bo'ladi. Keyingi avtomobil bu BYD Han'ni long range bo'ladi, ya'ni 715 km masofa bosib o'ta oladigani. Bu mashinaning narxi esa 42 mingni tashkil qiladi, ya'ni skidka narxida. Bu esa Jetour X70 Plus avtomobili, 1.6 turbo motorga ega bo'ladi bu mashina, hamda bu mashinaning narxi 30 ming. Agarda Jetour X90 Plus kerak bo'lsa, sizga X90 Plus ni 1.6ligini ham, 2 turboligini ham taklif etishimiz mumkin. Ularning narxi esa 30800 dan bo'ladi. Bizda mana shu yengil avtomobillardan tashqari ko'chada yana ko'plab mashinalarimiz bor. Har xil turdagi mini gruzoviklardan tortib mikroavtobuslargacha ularni ham siz narxlar bilan tanishtirib o'taman. Bizda bu yerda mikroavtobus hamda yuk mashinalari mavjud. Masalan, mana bu BAV avtomobili, ya'ni mikroavtobus minivan hisoblanadi. Bu mashinani agar shot spravka, ya'ni perechisleniye bilan olaman desangiz 29300. Agarda naqd pulga sanab olaman desangiz 28700 ga mana shu avtomobilni tayyor holatda olib ketishingiz mumkin. Keyingi mashina Jag M3 bu. Masalan 19500 sotilib kelyapti, to'g'ri. Lekin bizni raqamlarga telefon qilib yoki avtosalonga kelib, jivoy gaplashib, mashinani shunday yonginasida turib savdolashsangiz, narxidan yaxshigini o'tib beramiz. Xo'p. Keyingi mashina bu yerda buni oddiy obzorni ham qilib o'tamiz. Jag tomonidan ishlab chiqarilgan yuk avtomobili hisoblanadi. Buni to'liq xarakteristikalarini ko'rish uchun bizni YouTube kanalini kuzatishda davom eting. 1-2 kun davomida bu mashinaning videosi chiqadi. Bu mashinaning narxini aytib o'taman, 27 ming bo'ladi. Keyingi avtomobillardan Jag M4imiz endi juda ham kam qoldi, lekin aytib o'tib ketaman, u mashina 23 mingdan. Masalan, 11 kishiligi, 9 kishilik qolmadi menimcha. 11 kishiligi 23 ming. Hamda bu yerda yana Jag M3larimiz i hamda bitta yangiligimiz bor. Faton tomonidan yangi kichkina ixchamgina yuk avtomobili bor. Bu mashinani ham narxini aytib o'tib ketaman, hamda yaqinda bu mashinani obzori ham chiqadi. Bu mashina narxi 205 million so'mni tashkil etadi.
perechislenaga ham olsangiz bo'ladi, naqdga ham olsangiz bo'ladi. Umuman to'lov usulining farqi yo'q. 205 millionga mana shu avtomobilni bemalol bizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Mana bu mini gruzovik esa TM deb nomlanadi, ya'ni TM02, agar modelini to'liqroq aytadigan bo'lsak, bu mashinani siz agar xarid qilmoqchi bo'lsangiz, perechislenaga 15300 ga bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Agar puliz naqd bo'lsa, 14100 ga mana shu avtomobilni bemalol haydab ketursangiz bo'ladi. Aynan hozirgi kunda, ya'ni hozirgi sanaga qarab biz narxlarni aytdik. Ya'ni har kuni narxlar o'zgarishi mumkin yoki tushishi mumkin yoki ko'tarilishi mumkin. Lekin eslatib o'taman, ichkarida avtosalondagi joylashtirilgan elektromobil va yengil mashinalar narxi faqatgina mana shu oktyabr oxirigacha shunaqangi skidkada bo'ladi. Agarda sizga shunaqangi avtomobillar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.